Assalomu alaykum. Mana stadionda rezinkasini qanaqa qilib tarab, parvarish qilib turish haqida ko'pchilik so'rayapti. Shu taroqda tarashni bilishmayapti ekan. Asosiy bunaqa taroq bo'ladi. Bitta taroq olinadi. Sopini 2 metr qilib olinadi. 2 metr qilib olishdan sababi bunday qilib qoningizga qo'yganingizda bemalol o'zi yuraveradi. Agar kalta bo'lsa, bundaroq bo'lsa qiyin bo'ladi. Shuning uchun 2 metr qilib olinadi. Endi mana bu out qismidan boshlab turib yuramiz, mana taroqda yuriladi. Mana центр gacha kelinadi. Центр da to'xtaladi. Полный bu tomonni центр gacha, bu tomonni центр gacha xuddi shu holatda tarab olib kelinadi. Mana bunaqa qilib. Mana. Faqat центр gacha, u tomonda ham центр gacha qilinadi. Endi shunaqa qilib bo'lingandan keyin stadionimiz ancha yumshaydi, xudo xohlasa, мягкий lashadi. Endi ko'p stadionlarda mana bu chekkaga rezinka ko'payib ketib, qop-qora bo'ladida, o'rta yashil holat. Rezinka ko'rinmaydigan holatda bo'lib qoladi. Endi bu tomonda rezinka ko'payib ketganda rezinkani o'rta qismiga olib borish kerak. Sababiki betlarda kam o'yin bo'lgani, o'rtada ko'p harakat bo'lgani hisobiga ko'p joylarda o'rtalari yetilib, rezinka yo'q bo'lib ketgandan keyin o'rtalari yetilib, toshlari chiqib ketib qoladi. Endi rezinkani qanaqa qilib olib borish kerak mana. Shunday qilib shipiriladi. Rezinka ko'p bo'lsa, shipirib o'rtaga olib borilaveradi. Bu tomonni, bu chekkani o'rtaga, u chekkani o'rtaga olib boriladi. Endi stadionda o'rta qismi ko'proq uzoqroq xizmat qilish uchun mana bu liniyani bu chekkasi bilan narigi chekka o'rta qismida o'rta qismi qop-qora turishi kerak. Mana bu holatda turishi kerak. Hozir ko'rinib turgan holatlar endi turishi kerak. Ha, bu yerda yaltirab, chiroyli bo'lib, haligi nima bo'lib ketsa, misol rezinka yo'q bo'lib ketsa, shu o'rta joylar yetilib, tez rasvo bo'lib ketishiga sabab bo'ladi. Bittadan taroq olasizlar, taroq sotuvda bor. Murojaat qilishlaring mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.